Mahallani mazgisini qoqib kelay. Qanaqa Real? Stop. Biring Barsa zo'r, biring Real zo'r deb urushasan. Sen Barsamisan? Yutdingmi? Davay uyingga bigon bilan. Sen Realmisan? Realman. Yutkizdingmi? Davay uyingga bor. Sanlar bilan 11-da gaplashaman men. Barsani gaplashadigan gap qolmadi. Ana bolalar maktab tugagan nima uyiga hali ham bormayapti. Bitta qo'rqitib qo'y. Barsa! Ey, Inderjit, yaxshi. Assalomu alaykum rais. Va alaykum assalom. Siz charchamayapsiz? Nima bolaga telefon berib qo'yding? Endi bosh og'ritmasin deyman-da. Ha, boshda ortmasin, ha. Sen yoshligingda dadang hali guyut qutilarni tashlab o'yin o'ynaganmi? Ha, ha. Yelkalariga chiqarib, lalapola qilib, Ha, ha. bu ot-ot qilib o'ynaganmi? Ha, Bellariga o'ynagan, chiqarib. Ol telefonni qo'lida, mashlab qutulay qutulay deb telefon berib qo'yasanlar, ongini buzasanlar. Ol o'yna billa. E, qo'yag'i. Yo, mahallaga ekinlarga nima suv kelmayapti desam, bu dahanani bo'yida urush bo'lyapti ekanda. Hozir ambulatoriyaga admin qilaman. Nima bo'lyapti? Rais buva, mahallamizda 2-3 kundan beri suv yo'q. Mana odam suvni ochyapti. Bizni mahallaga ham suv borish kerak-ku, men vinam aytmasman-ku. Men nima qilishim kerak? 4 gektarga qulpini ekkanman. Sug'orib bo'laman, keyin ochaman. O'zing tarafni yopasan, biz tarafni ochasan. E, rais buva qo'ying, men sizga qo'l ko'tara olmayman. Iltimos, chetga o'ting. Ochasan deyapman. Chetga o'ting, rais buva, iltimos. Menga qo'l ko'tara olmaysan. Yo'q, teya olmayman sizga. Umuman teya Yo'q, olmaysan. Yo'q, teya olmayman. Chetga o'ting. Tyson, biz tarafni och.